bir kündə 4 milyondan artıq yürütmə və 350 milyon turdakı gadjetlər, kiyimlər, maişi texnika və tasavvur qılış mümkün bölməgən başqa nərsələr. Bunların barchası dünyadakı ən katta savdo maydanı Amazondur. 2014-ci ildən buyon Amazonning narxi deyarli 2 barobarga oshdi. 180 milliard dollardan 350 milliard dollarga yetdi. Uning asoschisi Jeff Bezos esa dunyoning eng badavlat kishilaridan biriga aylandi. Bundan 22 yil oldin Microsoft o'zining mashhurlik cho'qqisiga chiqqan edi. Biroq Amazon haqida bunday bo'lishini hech kim o'ylamagan ham. Kompaniyaning hatto nomi ham yo'q edi. Bezos esa eski eshik taxtasidan yasalgan stol qarshisida o'tirganicha kimdir kitoblarni sotib olishini umid qilardi. Haqiqatda ozod bo'lish uchun ozgina ahmoq bo'lish kerak deyshadi. Jeff Bezos buni o'z misolida isbotlab bergan. U Wall Street'da va New York'daki yetakchi fondlardan birida vitse-prezident bo'lib ishlagan. Uning o'z uyi hisobda bir necha 100 ming dollari bo'lgan. Hatto u baland bo'yli qora soch qizga ham uylangan. Boshliqlari hurmat qilgan va raqib kompaniyalar uni ishga chorlagan. Biroq Bezosga bularning barchasi kamlik qildi. Xizmatda Bezos internet biznes bo'limiga 90-yil yillardagi yangi yo'nalish bo'lib, AQShda endi rivojlana boshlagan yo'nalishga javobgar bo'lgan. U yo'q joydan paydo bo'lib, 10 minglab mijozlarga ega bo'lgan kompaniyalarni ko'rib bilib yurardi. Jeff buni o'z rahbari bilan muhokama qiladi va ular yaqin kelajakda mutlaq barcha narsa sotiladigan hamda har qanday tovarni to'g'ri xaridorning uyiga yetkazib beruvchi internet do'konlari paydo bo'ladi degan xulosaga keladi. Bezos buni qanchalik ko'p o'ylasa, shunchalik ushbu g'oya unga yoqa borgan. Bu ishni men bajarmasam, boshqa birortasi amalga oshiradi. Shunday deya Jeff Bezos kunlarning birida ishxonasidan bosh olib ketdi. Ishdan bo'shagan Jeff rafiqasi bilan Seattle'ga ko'chib keldi va o'z sayti konsepsiyasini ishlab chiqa boshladi. Unga intervyulardan birida bunday ahmoqona qadamni qo'yishga nima majburlagan haqida savol berishganda, Bezos shunday javob qaytargan: "Agar sinab ko'rmasam, butun umr afsuslanib yurishimni bilardim." Jeff Bezosda har qanday mahsulotni sotishga mo'ljallangan do'konni ochish g'oyasi bo'lgan. Uni amalga oshirishda esa odatdagi to'siqlar yuzaga keldi. Cheklangan budjet, bozorni yaxshi tushunmaslik va sarmoyadorlarning yo'qligi. Birinchi haftadayoq bankrotlikka uchramaslik uchun Bezos ishni oddiy usulda boshlashga qaror qildi. Internet orqali yaxshi sotilishi lozim bo'lgan tovarlarni 20 guruhga bo'lib chiqdi. Unga kompyuter dasturlari, filmlar, musiqalar, ofis anjomlari va boshqa mahsulotlar kirardi. Ammo birlamchi mahsulot sifatida kitoblar yaxshi sotilgan. Ular yengil va yetkazib berish oson. Axir uni kim sotib olayotganining ahamiyati yo'q. Buning ustiga internetda tanlov oddiy kitob do'kondagiga nisbatan ko'proq. 1994 yilda Jeff Bezos Seattle'da Kadabra kompaniyasini ro'yxatdan o'tkazib, kitob sotishni yo'lga qo'ymoqchi bo'ldi. Biroq ishlari yurishmadi. Kompaniya nomi talaffuz qilinganda kadaver so'zini o'lik tana eslatib yuboradi. Ikkinchi variant esa relentless, shafqatsiz bo'lgan. Biroq biznesmenning do'stlari ushbu nom ham juda qo'rqinchli ekanligini aytgan. Relentless.com manzili hamon Bezosning nomiga rasmiylashtirilgan va ushbu manzilni tersangiz, sizni Amazon.com saytiga yo'naltirib yuboradi. Jeff yaxshiroq nom topish inchida Oxford lug'atini varaqlab chiqadi va Amazon so'ziga duch keladi. Bu dunyodagi eng katta daryo. Bezos ham o'z do'konini dunyodagi eng kattasi bo'lishini niyat qilgan. Shuningdek, A harfidan boshlanadi. U vaqtlarda Google bo'lmagan va foydalanuvchilar yangi saytlarni onlayn kataloglar orqali qidirgan. Barchasi bitta suratda mujassam. Amazon.com 1994 yilning noyabrida ro'yxatdan o'tkaziladi va tarmoqda 1995 yildan paydo bo'ladi. Saytda birinchi kitob dasturlash bo'yicha qo'llanma 1995 yilning 3-aprelda sotilgan. O'sha vaqtda Amazonning ma'lumotlar bazasida milliondan ortiq kitoblar saqlangan. Shunchaki oq fondagi qora matnlar. Jeffning o'zini birorta ham kitobi bo'lmagan. Buyurtmani qabul qilgan Bezos uni hamkorlikdagi offline do'konlarga yubordi. Shundan so'ng tovarni qabul qilib olgan. Keyinchalik buyurtmalar hajmi oshgandan so'ng xodimlar Jeff birdaniga 5 nafar odamni ishlatib yuborgan. Kunduzi kompyuterda buyurtmalarni ko'rib chiqib, kechasi buni omborda mahsulotlarni firma qutilariga joylashtirish bilan shug'ullanishgan. Amazonning ishlari do'konni qidiruv tizimining bosh sahifasida chiqa boshlagandan so'ng yurishib ketdi. 2 oydan so'ng savdolar hajmi haftasiga 20 ming dollargacha o'sdi va Jeff muntazam ravishda yangi xodimlarni yollay boshladi. Uning orqasidan birinchi sarmoyadorlar ham paydo bo'ldi. Ular sayt dizayni va serverlarni yaxshilashga 1 million dollar bergan. Bu esa Amazonni chiroyli ko'rinishga olib kelib, resurslardan tovarlarning suratlari ham o'rin ola boshlagan. Shu tariqa loyiha muvaffaqiyatli chiqqani barchaga oydinlashdi.
Jeff Bezos biznes startida 2 finishni ko'z mo'ljallagan. Agarda 2000-yilga kelib kompaniya yiliga 74 million dollarlik tovarlarni sotadigan bo'lsa, bu yaxshi natija. Agarda 2000-yilga kelib kompaniya yiliga 144 million dollarlik savdolarni amalga oshirsa, bu muvaffaqiyat. Aslida esa 2000-yilda Amazonning savdo hajmi 1 milliard 600 million dollardan ortib ketdi. U onlayn bizneslar tarmog'ida eng yirik ishtirokchilardan biriga aylandi. Amazon hamon o'sishdan to'xtagani yo'q. U muntazam ravishda yangi kompaniyalarni sotib olib, yangidan yangi servislarni taqdim etmoqda. Yaqinda ular dronlarni yetkazib berishni boshlashdi. Shuningdek, Amazon Go offline do'konni ochdi. Bu shunday joyki, xarid qilingan narsa uchun pul to'lab o'tirmaysiz. Tizim avtomatik ravishda xarid qilgan narsangizni narxlaydi va pulni sizning Amazon'dagi akkauntingiz hisobidan yechib oladi. Hozirda kompaniya global iqtisodiyotning muhim qismiga aylanib ulgurdi. Amerikada amalga oshiriladigan barcha onlayn xaridlarning 3dan 1 qismi Amazon.com hisobiga to'g'ri keladi. Kompaniyada 270 ming odam ishlaydi. Google xodimlaridan 4 barobar ko'p. Amazon.com eng mashhur saytlar orasida 7-chi o'rinda turadi. Amazonning yillik aylanma mablag'lari 107 milliard dollar. Google va Microsoftnikidan ortiq. Kompaniyaning 304 milliondan ortiq faol foydalanuvchilari bor. Ular har oyda 120 milliondan ortiq xaridni amalga oshiradi. Shu tariqa dunyoning birinchi raqamli milliarderi Jeff Bezos va uning Amazon kompaniyasi haqida tayyorlagan videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqqan bo'lsa, kanalga obuna bo'lishni va like bosishni unutmang.